الله تعالى قال وَالَّذِينَ يُحَاجُّونَ فِي اللَّهِ مِنْ بَعْدِ مَا اسْتُجِيبَ لَهُ حُجَّتُهُمْ دَاحِضَةٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَعَلَيْهِمْ غَضَبٌ وَلَهُمْ عَذَابٌ شَدِيدٌ الله برأسه ده ترتشتكاً لار يعني أولرگا يعني رسول الله كا بعض آدم لار إيمان كيلتره جواب بيرگان لان كيين يعني مكة ده رسول الله آدم لار إيمان كيلتره qancha qancha odamlar iymon keltirgandan keyin ki ular olloh borasida yana tortishayotgan odamlarni hujjati o'zi botil hujjat hüccet. hujjatuhum robbihim dahido degani o'zi dahalo degani toyib ketish degani toyib ketish degani ya'ni fakana minal mana yunus alayhissalom haqida keladiku kemaga chiqib keyin tushib ketuvchilardan bo'ldi go'yoki sirpanib tushib ketadiganday hujjatuhum dahido degani ularni hujjati bir joyda qaror topadigan hujjat emas bu tagi yo'q gaplar hammasi tushlar hujjatlari qani hujjat dalil desa tush yoki paloncha buvomizni qalbiga tushib ketgan o'sha narsa deyiladi bu hujjat emas bu hujjatu yoki ota bubomiz shunday qilib kelgan deydi vajadna abaanaai a otalarimiz mana shunday qilib kelgan nima sen juda ulardan ko'ra aqlli bo'lib ketdingmi agar ular bu narsani bilmasa qilmagan bo'lardiku bu hujjat emasku bu olloh taolo ularga aytyaptikiotalaring sizlarni ular hech narsani tushunmaydigan hidoyatda emas odamlar bo'lsa hammi ergashaverasizlarmi o'shanda ham ya'ni ota boboga ergashmaydi ular ota bobomiz deb turib bu odamni qarshisidagi odamni ovozini o'chirmoqchi bo'ladi oxiri gap topolmay qolgandan keyin hech bu gap bo'lmay qolsa yo yolg'onchisan sen deydi senga kimdir kim o'rgatyapti deydi orqangda kimlardir bor yollangan odamsan kimlardir senga o'rgatyapti uni yollanganligiga dalil ham yo'q gapirayotgan gapini haqligiga ular hujjat keltira olmayapti shoirsan deyapti gapirgan gapi sher emas kohinsan deyapti kohinlik emas bu senga bir ajam kelib turib o'rgatib ketyapti deydi ajam odam o'rgatsa bu gapirayotgan narsa ochiq arabcha gap bo'lsa qanday qilib turib ajamiy odam bu arabiy gapni gapiradi xullas keltirgan hujjatlarni hammasi botil hujjatlar yaramaydigan hujjatlar ana bu narsa uchun olloh aytyaptiki ularga g'azab bor alloh taoloni g'azabi bor ularga va ularga qattiq azob bor allohni azobini tog'lar ko'tara olmaydi agar tog'larga bersa u alov nechi ming ming graduslik olov u tog'lar erib ketadi lekin inson mana shu olovda kuyadi olloh qodir bo'lgan zot insonni eritib yo'qotib yubormasdan o'sha olovni kuydiradi terilarni yana yangilaydi yana azob nima qiladi teri yangilaydi yana azoblaydi bu bir kun ikki kun bir hafta bir oy bir yil emas ming yil emas bu umuman tugamaydigan narsa bu ana unday odamlarga valahum adabun shadid ularga qattiq azob bor o'sha <muchos> paytdagi abu jahlni oling umat ibn xalafni oling abu jahl nechi yoshda o'lgan bo'lsa abu jahl nechcha yoshda o'lgan bo'lsa badr g'azotida o'lgan bo'ladi ya'ni ellikka ham kirmagan bo'lgan navqiron yoshda yigitlik paytida o'lgan u lekin abu jahl bu ummatni fir'avni degan laqabni olib ketdi ya'ni ozginagina yashab bunday holatga borish nima kerak inson aqli bor odamga qaysi <hessit> yo'lni tanlash kerak bo'ladi endi rasululloh keldi shunday nur yetib keldi kelgan paytda iymon keltirmasdan olloh borasida ular tortishayotgan hujjat talashayotgan odamlar olloh ko'rmaydi olloh eshitmaydi olloh bilmaydi deb olloh haqida tortishdi ular olloh haqida hali hanuz mana shunday olloh haqida mana hozir judayam dahriylik urchib ketdi hozir hozir o'zini zamonaviy deb bilgan yoshlar rohima rohirobmana universitetda o'qiydigan bolalarni ahvolini eshitamiz ko'chadagi odamlarni bolalarni qizlarni ahvolini eshitamiz men hech kimga hech nimaga iymon keltirmayman degan narsa moda bo'ldi hozir ya'ni bu kim musulmon diyorida yashaydigan musulmon farzandlari bu narsa juda katta bir baloku bu olloh borasida hozir ana shunday tortishuvga kirishdan endi bularga allohni g'azabi bo'ladi valahum adabun shadid ularga qattiq azob bor <laughs> allohni g'azabi bor <laughs> bo'lgan odam bu hayotda <laughs> yaxshi yashaydimi bunaqangi odam allohni g'azabiga uchragan odam bu hayotda bir totuvlik rushnolik ko'radi deb o'ylaysizmi yo'q hech qachon ularga bir yaxshilik bo'lmaydi